Assalomu alaykum hammaga. Ko'pchilikni qiziqtirgan bitta sekretlardan bittasini ko'rsatib o'taman. Bu Wordda qanaqa qilib kirilchadan lotinga, lotindan kirilga o'tkazish mumkin. Ko'pchilik klaviaturada kimdir o'zi biladiki qaysi sanaqida yaxshi ishlaydi. Masalan, klaviaturada ikki xil включить экран на клавиатуре. Чехла на да? Я не крыльче, юрще и английский мон на таблица с вода клавиатура, но с ей таблица с ним была, да? Ну и чем-то узге боло, ханака дешляши, чем-то скорс дешли, да чем-то масама английский скорс дешли, чем-то крыльче, да? Ну endi osonlashtirishim o'zimiz programma stilida ishlab chiqishni lotindan kirillga kirilldan lotinga demak boshlaymiz qanaqa o'tkazish mumkin programma kerak bo'ladi bizga lotin kiril kirillar 99.9% ishlaydi bu aniq demak ochishni bosamiz 26 da qoldi bu kirilchada turibdi shuning uchun kirilldan lotinga qilamiz ochishni bosamiz 26 da qoldi открыть qilamiz и almashtirishni bosamiz. O'zingizlar mana jarayonni ko'rasizlar. Mana bu kirilchada turibdi, endi lotinchaga o'tyapti bu. Mana jarayonni mana o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rishingiz mumkin mana. So'zlarni almashib ketayotganini ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Dastur ishlayotgan uchun aslida skurs o'lib qoldi. Mana jarayon davom etyapti. Kirilcha deganlarni mana lotincha lotin alifbosiga o'tkazyapti. 29% bo'ldi. 99.9% ishlaydi. Faqat bir xil joylarda katta kichkina harflarda ozgina chalkashlik bo'lishi mumkin. Lekin boshqa harflar o'rtasida ham mukammal ishlaydi. Ozgina skors tushgan chunki bu yerda ko'p harflar bo'lgani uchun skors ham shunga qaraydi. Lekin qulayligi zo'r. Ko'pincha shundan muammo duch keladi. Tez va oson o'qirish uchun mana shu programmadan foydalansa bo'ladi. Hozir oxirayotganda pauzani qo'yib yuboraman. Sizlarni asabiylarni o'ynash niyatim yo'q, shuning uchun pauzani bosib turaman. 80'dan oşup kaldı. Hani harfi gitmek et, bana uzgarı korut. Yani bitti word dışıyla yani bitti tartıbı bu. Libo oynarsa uzgarı gitmesli için 97.3 formatta sahne etip koş geri. Nasıl koştuk o tamam. Nümü üçlüğüne tamam. Çünkü versiye ağzı yıldan ilgi ingilene borukken için uzgarı gitmesli. Mana hammasi mana kirilchi degan narsamiz mana lotinchaga o'tdi. Yaqinlashtirib ko'rsataman mana. Mana demak iloji bor ekan. Yetishgan yo'q emas ekan. Mana atdi tutuq belgisi ham. Hammasi chot yozilgan. Solishtirib ko'ramiz. Bu yerda kirilchasi. 7-chi betda mana solishtiramiz hozir. Sahrani aytib olamizda birinchi. Sahrani aytkakka boramiz, mana buni bosdik, sahrani aytkakka bordik, 97.3 da sahrani aytqamiz. 97.3 da turibdi rabochiy stol. Demak, adashib ketmasligimiz uchun lotin yozib qo'yamiz. Enter bosdik. Sahrani bo'ldi lotin sahranit bo'ldi. Endi buni solishtirib ko'ramiz.
yetkənim de mənə 7-ci vitqə varamamaz. Ənə 7-ci vit işin mümkün yəni 7-ci vitqə qöpçülü qızı xəyət amətliydi. Ona lotun. Yetinci bet mene. Ehtimol mene köpçilik kararını qoğraq ham qabul qilsa bo'ladi deb hisoblaydi. Köpçilik kararını kengroq ham qoğraq qilsa bo'ladi deb hisoblaydi. Mana shu betda muammoli joyi yo'q. Naborot bo'lgan bo'lsa, endi naborotni ham ko'rsatamiz. Lotindan krilgani, lotinni krilga almashtiramiz. Lotinni krilga almashtiramiz. Almashtirish. Namga namga o'tkazish sifatini ko'rsa bo'ladi. Mana lotincha sekin-sekin mana bu o'zgarish boshlaydi. E'tibor bilan qarab tursanglar mana o'zgaryapti. Bir xil harflar mana. Mana ch o'zgardi mana u o'zgardi. Shu dasturchilarga rahmat. Biz ham yaxshi dasturni ishlab chiqaraylik. Alloh nasib qilsa foydamiz tegayotgan bo'lsa shu bizga. Pauzani bosib turamiz. Bu ancha rivojlanib olguncha. Bu o'g'ir bo'ldi mana tugadi. Sırazı bitti de bu gitken yürürüm kaldım yakışı. Belki hemen işle attı. Demeyi uzgartır sebeler ki bana maaş programı arkada. Malif ben izlep ot sebeler de bana stop yok. Ve management fakülteti sodiyatın aşındaki okulçusu Umar Fazıçan işlep çıkan programı. Faydalanıp kuruyorlar. Foydasini sezsanglar shu odamga ham rahmat aytib qo'yasizlar. Webinar jamoasini video darslarini kuzatib boring. Savollar bo'lsa, imron.85@bot.ga Telegram orqali jo'natishingiz mumkin. Hammaga omad va muvaffaqiyat tilaymiz. Sog' bo'linglar.